Rabbi cemmilna bi'ilmin vehdina dünya ve din. Yani salgın salgın da şuna kılıp Allah aramızda kalasak. Hop rahmet, rahmet eyle. Elhamdülillah Allah'a çeşsiz mahtalar olsun. Hazıran Müslüme apalarımız, Müslüme singillerimiz var. Bana şunların duaları bilen, bana şunların arzu niyetleri bilen bizim kışlağımızda hem ayollarga dini talim oladigan madreseler şu yaptı. Şu madrasaga sizlarni yaxshilikka chaqiramiz ki ozgina bo'lsa ham toma-toma ko'l bo'lur dedi. Ozgina bo'lsa ham bir harakat qilib shu hissalarni qo'shsanglar degan umiddamiz. Aziz mo'min musulmon birodarlar, aka-ukalar, opa-singillar, ayniqsa shu uzoq safarda yurgan, musofir bo'lib yurgan birodarlarimizga Allohning salomi, yaxshiligi bo'lsin. Ana shu musofir yurtlarda Allah'ın panohida bo'lishlarini Rabbim o'zi hammalarimizga nasib qilsin. Mana xabaringlar bor, bir qancha oylar oldin mana shu madrasamizni betonidan boshlab mana hozir duvorlari urilib, tomlari yopilib, mana xudo xolasa shu bugun erta tomini yopishlikka harakat qilib turibmiz. Inshaalloh bugun mana tomga loy bosdik. Ustakalarimiz keldi, qishlog'imizdan yordamlar keldi inshaalloh robbil alamin. Endi birodarlar, sizlarga bu video murojaatimiz yana doimgidek. Albatta bunu doğru tushunasizlar degan umiddamiz. Albatta insonlar jamlansa, agar mol ham pul ham jamlansa dedi va o'zlariyla emas, balki o'sha puli jamlansa yo o'zlari jamlansa buyuk ishlarni qilishligi mumkin dedi. Yoki odamlar o'zi jamlansa, yoki bo'lmasa pulini jamlansa bir buyuk ishlar bo'lishligi mumkin dedi. Mana shu bir yaxshi ishlarni bittasi shu mana ayollarimizga madrasa qurishlikni harakatidamiz inshaalloh. Xudo xolasa bu yil shu qish bilan bitirib bahorga yaqin inshaalloh shu madrasani topshirishlik harakatidamiz. Inshaalloh Alloh taolo hammalaringizga o'zi yordam bersin. Mana madrasamizni ko'rib turibsizlar, shu ahvolga keldi mana. Albatta bu sizlarning sa'y harakatingizlar bilan, ayniqsa mana shu musofir yurtda yurgan opa singillarimiz, aka ukalarimiz bizni bu videomizga labbay deb javob berib, befarq bo'lmasdan mana shu bir qishloq joyda Qirg'izistonning Bozor qo'rg'onining Seduqum degan qishlog'ida ana shunday ayollarga madrasa qurilyaptigan, shunga befarq bo'lmaylik deb o'zini pulidan hissa qilib qo'shgan aka-ukalarimiz. Alloh taolo hammalardan rozi bo'lsin. Xudo xolasa bu madrasamizni tashqi ko'rinishlarini, xizmatlarini ham video tasvirda ko'rasizlar. Ekran ostidagi kartalarimizni, telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Qandaydir bir ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, ana shu ekran ostidagi telefon raqamlariga telefon chalib WhatsAppimiz bor, murojaat qilishinglar mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bu madrasani tez kunda ichida bitirib ayollarni o'qishiga topshirishligimiz kerak. Az birodarlar, sadaqayi joriya deb odam o'tgandan keyin dedi, 3ta narsa borib turadi dedi. Mana shundan bittasi madrasa, masjidlar qurishlik. Az birodarlar, bir odam bir madrasani qurishlik emas, balki bir qancha odam bir madrasani qurishlik ham sadaqayi joriya bo'lib hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida shunday marhamat qilib aytadiki, mayitlar deydi, sizlardan o'tganlar doim sizlarni duolaringizga muhtoj bo'lib turadi dedi. Ya'ni sizlarni duoilardan manfaatdor bo'ladi dedi. Kelinglar birodarlar, mana shu ayollarning madrasasiga ozmi ko'p 500 rublmi, 1000 rublmi, 100 rublmi, 50 rublmi shularda himmat qilib, ehson qilib, sadaqayi joriya qilib bizlardan o'tganlarga hortidan duo qiladigan, mana shu duolarimiz ijobat bo'ladigan solih amallar qilib qolishligimizni Robbimiz nasib qilsin hammamizga. Albatta musofir yurtda ishlashlik ham oson emas. Ammo lekin sizman bizlarni, musulmon xalqini sahiyligini e'tiborga oladigan bo'lsak, shu kungacha bir qancha uylar qurib berdinglar. Shu kungacha qanchalagan insonlarni Indiyaga operatsiyaga jo'natdinglar, qanchalagan nogironlarga avarachalar olib berdinglar, qanchalagan uysizlar uyli bo'ldi. Albatta, bu sizman bizi birimligimiz, bizni dinimizda yaxshi ishlarda Alloh taolo bardavom bo'linglar, birga bo'linglar va hamkor bo'linglar degan oyatga muvofiq barcha musofir yurtda yurgan, vatanimizda yurgan opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz bir bo'lib mana shunday juda ko'p yaxshi ishlarni qilib keldik. Mana shu yaxshi ishlarni yana bittasi shu ayollarning madrasasiga bir himmat qilib qo'linglardan kelganicha Alloh azza va jalla qodir qilishicha bir o'zingizlarni sadaqayi joriyalaringizga jo'natsanglar, albatta Robbimizni dini oliy bo'lishlik maqsadida, o'zimizni kelajagimizni oliy qilishlik maqsadida, chunki bizlarning kelajagimiz qayerda, qaysi mahalla, qaysi shaharda, qaysi diyorda bo'lishidan qat'iy nazar, madrasa, masjid qurilsa albatta barcha musulmonlarning kelajagi bu.
Kelajagimiz deganda o'zimizni qishloqqa yoki o'zimizni farzandimiz emas, balki ommatan barcha musulmon farzandlarini dinida bo'lishligini xizmat qilishlik bu sizman bizning kelajagimiz birodarlar.